Aynen qaysi maktəblə? Məngə qiyin də bu narsanı gətirir. Oliy ta'lim muassasasiga birorta ham o'quvchi kirolmagan, maktablarni aytishga urinayotgan xalq ta'lim bo'limi mudirasi Muhabbat Alimova tizimdagi asosiy muammo haqida gapirdi. Kadrlar yetishmasligi Chinoz tumanida hozirgi kunda mana oxirgi ma'lumotimga ko'ra mana yil yakunlarini qildik. Yil yakunlariga ko'ra 43 ta stavka pedagoglar yetishmaydi. Mudira bergan ma'lumotlarga ko'ra, oliy ta'limga kirgan o'quvchilarning ro'yxati bo'yicha yuqori, o'rta va past reytingda turgan maktablarning direktorlari bilan suhbatlashdik. 14 ta o'quvchilar bitiradi. Oliy ta'limga shulardan kamida 10%ini kirgizishni niyat qilib qo'yganmiz. O'quv yilida 83 nafar bitiruvchimdan 40% oliy o'quv yurtlariga kirdi. O'quvchilaringizning orasida necha foizi institut uchun repetitorlarga qatnayapti? O'quvchilarimizdan hozirgi kunda 20%dan oshiqroq. Deyishim mumkin, bir 20% 11-chi sinf o'quvchilarimiz repetitorga qatnavatdi. Bu maktabdan tashqaridagi repetitorlarga qatnavatgani. Direktorlar orasida bizni xonasidan chiqishimizni talab qilganlar ham bo'ldi. Shu orada bizning qo'limizga kelib tushgan ro'yxat oliy ta'limga kirgan o'quvchilarning soni 254-ligini ko'rsatdi. Bo'lim mudirasi Muhabbat Alimova bergan ma'lumotlarda esa 405 nafar. Xatolikni kimdan o'tganligini bilish uchun 47 ta maktabning yetakchilari bilan bog'landik. 5'te? Talimge 5'te kırıyor. Dedi iş var dedi ki sıra yarım en 33'te. Böylece bu yıl 5'te okuçumuz kırdı. 3'tesi Uzbekistan'a, 2'tesi Kazakistan'a. 5'te. Yetakchilardan olgan ma'lumotlarimiz qo'limizdagi ro'yxat raqamlariga to'g'ri keldi. Lekin xalq ta'lim bo'limi mudirasi uni inkor etmoqda. Bizga berilgan ro'yxatga ko'ra 254 ta o'quvchi oliy ta'limga kirgan. Siz bergan ma'lumotga ko'ra 405 ta. Nima uchun? Nima deb izohlaysiz bu holatni? Bo'lishi mumkin. 405 ta o'qishga kirdi deganimga asosim bor. O'tgan safar kelgan yilda ham ko'rsatgan edimman. O'sha har bitta maktabdan maktab direktoridan tasdiqlovchi hujjatlarni olganmiz. Bugun tafovut bo'lib qolgan, yetakchilar qatdan olib bu ma'lumotni berishga men bilmadim. Mayli, balki o'zlarida bor bilganini bergandir, lekin har bitta ma'lumotni berganda rahbar odam, ishlayotgan, faoliyat yuritayotgan inson, maktab direktori o'ylab, fikrlab, asosi bo'lsa keyin beradi ma'lumotlarni. Ikki xil raqam va hisobot. Surishtiruv davomida qay biri to'g'ri degan savolga javob topishning imkoni bo'lmadi. Agar maktab direktorlari o'z reytingini o'ylab sonini ko'paytirib yozgan bo'lsa, vaziyat mas'ullarining jiddiy surishtiruvlariga muhtoj. Aqida Bozorboyeva, Oqila Tochiyeva, Mohila Ubayeva, Markaziy studiya.